Magazin qursa ham bilamiz-da. Jim turing endi. Nimamiz ya? Jim tur hali. Hali basseyn ham turibdimi? Keng. Chik ketdi. Kerak. Anne. O'tiribdi. Demak, ikkita kurak yasading desang, yasab ketib, Duran buva, Ha, qancha bo'ldi endi? Telefon ketdimi? Yo'q. 375 ming. Nima, nima qilaman men? Ketdik. Yo'l o'tirganim esimga chiqib qoladi. Qora narsani Endi bitta orol topildi. Mana shu orolda qolsak, Ye qo'yib beray, jicha qo'yib beray. Jicha qo'y. Kel. Haydi. Kel qo'yib beray. Sen hey. Titanik. Hozir ko'k yo'q bo'ladi. Chunki Sigirni ham o'ltiradi. Bu qolmaganda tushadi. Asova. Chiqib Avval shu orolga ketamiz, bu orolda kuchaysak bo'ladi. Mayli, kerak bo'lib qoladi. Jim yana. Gapga tushunmaysanlarmi? Video olyapman. Oh, qo'y o'ldiramiz. Bu bizni sovg'amiz. Menimcha. Evet. Va biz endi mana shu orolda kuchayamiz. Qo'yamanda 2 marta kelibdi aya. Telefoningizni bering. Olaveraymi? Voy, yo'qol, bilganingga qil dedim bir kuni ham. Senga omad desam ham olaverasan ekan. Menga deydi, indamay muncha o'tirib olib kecha. Aya, menga har telefon o'ynama, ko'zingga ziyon deyaverasizlar. Opamga indamaysizlar deb qo'yaman. Opang bilganini qilsin dedim. Ahli jayda dedim, xohlasa dedim. Sen har kichkina bolasan, buni aytyapti. Sen hali kichkinasan deb aqling yetib yetmay o'ynayapsan. U so'qim deb aqli yetib qilyapti. Nima bo'lishini bilsa ham. Kecha jo'rasa. Ves menga qara. Ves judayam chiqib ketmayapti. Bu qo'yib turgan. Mehmon bo'lib kelding biznikiga. Judayam chiqib ketmayapti menda haligi. Shekilli qani maktabga kiyib ketdi. Yaxshi menda hozir. O'zini Sifatga emas, tushdi. Maktabga kiyib boryapsan. Bir kiyib borsang Kiyimini kiyib debdi. Shohida xolaga sifatga saboribdi. O'rtoqlaring binib boryapti. Qo'ymaymiz deyishdi. Azima xo'ja to'y yettasiga. Uni ham kelib qo'shib qo'yuvdik-da. Sifat keyin ko'payib ketdimi? Bittasi menga kelmayapsan-da. Olib kelaveraman keyingi safar. Ayol sen bilan ayanga Man ular endi dilnavoz bilan o'shandan so'rash kerak. Bitta menga ham sifatkadan kelgan bo'lsa. Borasizlar degan narsalarni olib. Bu yangi oyga? Ha, bu yangi oyga, noyabrga. Endi men ham ishdan bir qarzi bor, o'shan bilan bir narsa eplab borib kelamiz biz endi hozir. Bir patir matir qilib olamiz deb borib. Unaqa qilib kelamiz qarzimiz. Birda emas, qo'ng'ishlarda yetgan. O'shandan yetamiz biz. Ular bo'lsa ayasi bilan bo'lsa, shaxsda shohidalar yetaman, Yaxshiroq ishdan bilmassizniki. Ko'rganman, uni ham 10 metr, 10 metr o'zim ko'rganman uni. 25 ming. 25 ming. Sizga anavi berdim. Keldi yo'l. Otasiga o'xshagan. 25 ming yo'q. Men nimada so'raganda 10 ming dedi, 10 mingdan chiqdi. Nima qizlar ertadan nimaga Chopon chiqdi kiyishni deyu. yurasan, bo'lmaysan. Boshqacha ham sabr olaman. 25 ming bo'ladi. Shohida xolang unaqa qilib kelibdi o'zi, o'shani ham sab ko'raman. Haligi cho'ziluvchi material yana boshqachasi bor, nima deysizlar? Bambukmi? Bambuk o'shanaqa qilib kelibdimi? U ham yaxshi omad. O'shani ham olaman. Bu bambuklar o'shandan bor, kecha ayamlar. O'shanaqadan solib ketdi hozir. Shunaqa sololmaysan. O'sha pastani o'shani solib ketdi. 25 ming. Ilonmang, senga qilibdi. Buni opam uzun qilib turib, 2-3 marta rosa kiyib borib yurdi, turadi. Qorong, doktorjon qorong bo'lib. Bizda chong bor. Qishloq bor. Ajoyib. Правда. И hazilmaydi. Bizda kalamush qishloq ham bor. Qishloqda rahmat yetib turadi. Shampo. Anaqa hozir nimalar yoshlar zo'r chiqdi, yoshlar zo'r chiqdi. Nimalar almashtirib, otini almashtiryapti. Biz qishloq ham guzar bo'ldi. Ha, o'ynatgan guzar bor, buloqdan guzar bor, hamisha guzar borda. Nek kelib guzardan 12 chiqadi. Ajoyib. Bechora mana yetgan. Daftarga bitdi. Nima? Zinnatga bir qoldi. Kim bo'lgan eshmatagan dushchiz. Pulim yo'q. Pul bering degan. Kim yetdi, kim pul olib keldi? Kim so'radi da? Yo'q pulim. Murod boy so'kitadi boraverganingga. Bir kunda bir marta, 10 marta kelaversan, Murodni jo'ra beribdi momamga. Nega? Har borishga 1000 so'm ko'tarib Kirishga boraveradi. olishgan. 500 so'm ko'tarib boravergan Murod shu har kelaversam bir kunda bir marta kelganda 10 marta kelasan jo'ra beribdi. Shunada deb keldim ona. Boshida kelyapsizlar. Urgin endi deyman endi bo'lmasa. O'sha bir kuni bitta tanga ko'tarib borishdi. Har qaysi odam narchaga borishaveradi. Negasin? Narsa Kirib o'ylanib narsa tanlab turishaversa kerak, 1000 so'm bo'lmagan. Kelar, mana kelar degan bo'lsa. Shu achchig'i keladi-da keyin. Pulga to'yibdi-da. Men telefon o'ynab o'tirgan Choy bor, choy, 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 Boshqa dinlarim yo'q kerak. choy, choy. Senga odam bolalar deyapti halichi. Sarasqon bir bola deyapti, 3 mingdan. Non, nonida keyin. Ko'p. Mana shunday o'ynagan. Borchi bir nima deyapti, qarachi. Ikkalasi qo'l beriksa qayergadir chiqib ketdi. Yur ana ikkovimiz uxlaymiz biz uyga kirib. Yuzragib. Cho'chon. Olti. Nimalar deyapti-da. Ha, kech qizim. Ey, chon bilan birlarni yaqinda to'shaklar qilib qo'yinglaringda. Eyangdigini eyang uyga, buvamdigini buvamni uyiga. Bo'lmasa 11. İyi maşallah. Ko'rpa bolishlarda Yo qirqib berasiz, yo birovlar tikib berasiz. Nima? Hali ko'ylakni nani mekka rosa o'tib ketgan ekan tikganingiz. Men aytaman, nima bosilib turibdi ekan. Men tikkanim. Ha, birinchi kuni ahvoqqa qaramay kiyib yurardim, o keyin Hey. bu abanu aynakka qarasam, men aytdim, rosa katta ekan oldim. Men kelib, men turgan. men oziq qolib oborib. Yur ana berey boshqa narsalarni. Turinglar, shalola bor, toshib boringlar. Ketaveram bor. Bor baba, kirishib yuboringlar. Bor, Mehrosxon, sen ham kirishib yubor, bor. Qarab turchi. Allohu akbar. Ketdi.